Bopladi-ya. O'zi nima qilding san? Hey, o'ldiraman dedim. Borini chiqarib boyib ketamiz. Mayli, хуй с ним. E, Birov chaqiruvmiding? Yo'q. Kim u? Och eshikni kaling ovozi eshikni buzaman, haromi ko'tlar, pulimni qaytar. Och deyapman senga, och. Uyda hech kim yo'q. Kimga yolg'on gapiryapsan? Свет yoniq turibdi-yu. Och нахуй eshikni hozir buzaman. Bor, eshik tagidagi свет ni o'chir. Bor, bor. Свет ni o'chirib qo'ydik. Qo'tag'imga свет ni o'chirishyapsanmi, гандон lar? O'ldiraman hozir kirib. Kim o'chirdi свет ni? Meron. O'sha to'taq Meronga ayt, eshikni ochsin. Ha, Meronni qo'li yo'q. Mani издеваться qilyapsan, basharingga qo'tag'im ko't. Ikki kishisanlar-u, sen kimsan нахуй? Men dadasiman. Dadasi? Onasi. Ne, qo'tang издеваться qilyapsan. Aynam sikaman нахуй hozir kirib. Meni ko'zim ko'r. Прикол qilib turaver meni, гандон, сука. Ko'r bo'lgan ko'zingga qo'tag'im, qorachig'ingga ske. Ha, bo'ldi, hozir ochyapman. Yashagan umringga qo'tag'im ota bola, ne, kular. Tez tez och.